Hürmetli Rabia Kadir Hanım, bugün aramızda hoş geldiniz. Siz muşu yakında Dünya Uygur Kurultayı'da yüz bergen krizis nihayet çıraylı toğru hal kıldınız. Bunun bütün halkınız nihayet hoş oldu, nihayet suyundi. Hem de şu nandan yıllar birinci olup Germanya'nın München şehri keldiniz, buradan iş kepti ilgili. Hem üyede Dünya Uygur Kurultayı'nınki München'deki rehberler bilen ve şu yerdeki vatandaşlar, yurttaşlar bilen uçuruşup ulağa yana meselelerini anlattınız. Şundan keyin, yani bundan bir hafta ilgili yani ötken Cuma günüsü Norvegiyaga ziyaret kelgendiniz. Mana eşpeşligiçe şununla bir hafta bu kaldı. Hem bu jarayonda siz Norvegiyanınki Oslo ve her qaysı şehirlerdeki her qaysı şehirlerge berip şu yerdeki Uygurlar bilen uçuruşup, ular bilen körüşüp, muğduşup bugün qaytıp geldiniz Oslo'ga yana. Hem de bu şu bir haftalık Norvegiyaga qilgan şu ziyaretiniz, bizimki yurttaşlarımız, vatandaşlar bilen bo'lgan şu uçuruşlarımızdan özünüzdeki bir algan təsiratları, bir yürek sözlerinizni anlap bakımız var. Rahmet. Samet efendim. Ben Turmu'dan çıkıplam Norvegiyaga uzun kalmay. Geldim çünkü Norvegiya devletim Rabdun mukafati verip benim Turmu'dan çıkışımdı muayet çok rol oynadı. Ben Norvegiya cemaatinin neticizlep yaxşı bir faaliyetler bilen vatan ayrılışımı cemaatçilikten ve özününki örf adeti, an'anisi, ahlakı, karakterini yo'qotmay tutup tuğan bir teşkilat bilan uçuraştım. Gerçi cheksiz qo'shilib ketammisanmi? Mening xalqim shunchalik azob, uqubat ichida bo'layotganda. Lekin mushundaq bir demokratiya davlatlarda mening xalqimga berilgan so'rin va xalqimning o'zining imkoniyatini tutib turishi hem mening Uyg'urlarimning, tashkilotchilarimning, ziyolilarimning shu jamoatni mushundaq tutib turaligini bir tashkilotni qurib nəhayət məni xursand qıldı. Bu qitim mən bu çox bir krizis 13 yıldan beri davamlaşıp gelayotgan bir faciəni ayaqlaşdırdım. Bütün həmimizin oturduğu bu tübüdür. Çünki bizning bunu ayaqlaşdırıb mən bunundan nəhayət xursand oldum. Özüm şəxsən. Çünki xalqim nəhayət ağır dəhşətlik azab oqubət üstüdə. Xalqimni qirish, öldürüş, tutqun qilish, azoblash, ro'yi jihatdan har nima qilish, hatto eng oxirgi ona tilini so'zlatmaslik haqida xalqni uqtirish Xitoy niqobni echib, mening xalqimning uzil kesil yer sharidan yo'qtiman deb hujum qilayotgan bir davrga to'g'ri kelganligi uchun bizning tahrirsiz holda butun dunyodagi Uyg'urlarning ittifoqlashib, bir-birimizni kechirib, quchoqlashib, bor imkonimiz bilan aql iqtidorimizning hammasini vatan ichi tirishidagi fojialarga qandoq javob berishga tayyor turishga o'zimizni chaqiradigan davrimiz keldi. Men shuning uchun bu masaladan xursand bo'ldim. Shu munosabat bilan butun dunyoni aylanib, butun tashkilotlarning hozir xalqimizdan tortayotgan azob oqibatlarini o'zi turayotgan davlatlarda anlatib, butun dunyoda Uyg'ur masalasini Uyg'ur masalasi emas, bizning diniy masalamiz islom masalasi. İslam dünyasını qo'zg'alish kerak, ularga qilingan oqirat. Bizning kishilik huquq o'ltirilayotgan, qirilayotgan masalamiz butun dunyoning tinchligiga munosabatlik masala. Shuning uchun har davlatdagi o'zimninki bolalarim, farzandlarimning boshqarayotgan tashkilotlarini ko'zdan ko'chirish va ular bilan fikr almashtirish, ham ularga o'zimning takliflarimni berish uchun men bu safarga otlandim. Ben Baxtiyor efendimninki muşu saylamdan keyin balalarımızdan, Ömercan'ın bu balımızdan muşu bu qitimqi saylangan tashkilotninki saylam bo'lgandan keyin Norvegiya xalq Norvegiyadagi Uyg'ur jamoatini nəhayət yaxshi yetaklayotganlarini 6 oy ichida qilgan o'zining xizmatidan menga taklif berdi. Men o takliflarni anladim. Nəhayət xursand bo'ldim. Chunki hem siyaset, hem ictimai meseleler, hem medeniyet,
hem özünün til yazıqı, hem dini itiqatı, hem misli'nin ayeti yaxşı obdan orlaştırgan. Hem ben Nuriye cemaatinin bu işten xursan bolğanlığını, özümün bir faaliyetini etbagan qoşumça, o faaliyetten Nuriye cemaatinin muşu teşkilatın aqab qandaq uyuşup atqanlığını, bundan keyin teşkilatın Nuriye cemaatiga bergan özünün ta'siri bilan cemaatning yana teşkilat ichidagi ishlarga özünün aralashib, tam qadam bosadiganligini ko'rdim. Yana da ben muşunu bilan qo'shib Nuriye cemaatiga ve bütün dünyadaki teşkilatların rehberleriga ve şu dünyada şu özü tuğan yerdeki teşkilatın rehberleriga, saylangan rehberleriga yaxşı boysunuşu ve onun etrafında zich uyuşu ve qo'llashini umid qilaman. Sebep şu teşkilatni cemaat qo'llaganda, o teşkilat şu cemaat için iş qilib beradi. O teşkilatlar cemaat için iş qilib bizni qo'llaganda biz bu teşkilatlar bilan o'rtoqlashib xalqning vatan ichi teshiligi ishini qilib beramiz. Nasibet bolam. Shuning uchun men bu qil safarimdan bak rozi. Men o'tir hisob bilan cho'ng kichik 9 shaharni aylandim. Uyg'ur xalqining har bir shaharda turayotgan holatini tekshirdim. Hem O'rta Osiyodan kelgan qarindoshlarimning, vatandan kelgan qarindoshlarimning o'zlarining mishadi madaniyatini yo'qotmay, yana texmi o'yganganligini, o'zining xalqining hozirgi holatiga mushunda tayyor safarbarlikda tayyor turganligini qutuldirish uchun tashkilotning atrofiga zich uyushtirganligini men ko'rdim. Men sizlarga rahmat aytaman. Baxtiyor apandim, tashkilotning rahbarlari, board a'zolari, buningdan keyin o'zinglarning xizmatini texmi yaxshi davomlashtiringlar. Ham bizmi sizlar bilan hamkorlashimiz bütün dünyadaki barliq tashkilotlar o'ygansin. Barliq tashkilotlar harakatga kelsin. Hammasi o'zining qo'ldan kelganini qilsin. Men buni men yana davomlashtiraman. Boshqa davlatlarga berib, buningdagi hamma davlatlarda o'xshashlar shu faoliyatimni epirib, ana shuni qaytib berishim mumkin. Hozir yetga vatadi qurbonlik, shu oilamga qaytish olib turman. Munixga qaytaman, Munixga berib bolalar bilan ko'rishib, tashkilotning bolalarini, aniki oilamga qaytaman. Men sizlarning salomlaringlarni Amerikadagi barliq vatandoshlarga yetkazaman. Shuning bilan birga Nuriye tashkilotiga rahmat aytish bilan birga Nuriye jamoatiga, xalqiga, meningdek bir onasining oldiga kelgan vaqtida oldidan shundoq yaxshi chiqib, barliq talablarini, barliq xizmatlarini izchil ijro qilganligiga ham nihoyat rahmat aytaman. Ham bütün Nuriyadagi mana hamkorlashgan ikki yerimda turib, men bilan birga safar qilgan farzandlarimning har bir qadamiga rahmat aytaman. Meni kutib olgan qizlarimning, singillarimning, ochilarimning har bir qilgan so'z jumlalariga rahmat aytaman. Xalq Xitoyning qo'rqqanni qo'rqitadiganligini bilish kerak. Xarakterini bilish kerak. Xitoyning tarixdan beri epirayotgan siyosatni Uyg'ur xalqi yaxshi tushandi. Texnik chet elga chiqqan ba'zan qarindoshlarimiz unutib qolayotgan o'xshaydi. Hech qachon qo'rqqanlardan Xitoy oyoq qo'ymaydi. Shuning uchun har bir Uyg'ur uyg'onish kerak. Taqobil turishni bilish kerak. O'zi turayotgan davlatdagi tashkilotga darhol ahvolni inkos qilish kerak. O'zi turayotgan davlat o'zining fuqarosiga ega chiqadi. Har bir davlatda ashuna qilgan vaqtda tashkilotlar darhol buni o'zi turayotgan davlatdagi axborot organlariga va hukumatlarga degan vaqtida uning ega chiqqan vaqtida Xitoyning uyqusini ochadi. Chunki hech qachon masalan Nuriyaning bir fuqarosini uyada turib bunday qilsa Nuriya buni ma'qul demaydi-ki. Nuriya o'zining davlat bo'lish sifati bilan uning orasiga kiradi. Shuning uchun har qanday davlatdagi bizning ashunday zarbaga uchrayotgan, Xitoydan qo'rqayotgan, Xitoyning tahdidiga uchrayotgan qarindoshlar qo'rqsingizmi sizning tuqqaningizni tutadi. Qo'rqmasingizmi Uyg'ur bo'lgan kat tutadi. Uningdan qo'rqmang. Uyg'uring. Qarshi chiqadigan yer, qarshi ittifoqlashadigan yer, ittifoqlashing. Har qanday beshingizga kun kelsa, o'zingiz turayotgan davlatdagi tashkilot shu sizning hukumatingiz. Shu yerdagi hokimiyatning hukumati. Shu xalqarodagi davlatlarning oshnada mush tashkilotlarni qurib ishlarga yordam qilyotdi. Shunga sizlarni ommani davomli holda kesib nima ish bo'layotdi, maxsus uchurlarni to'plab, ulardan hol so'rab turishinglar kerak. Ularni sizlarni xabarsiz qoldirmay, var kuch bilan sizlarga xabar qilish kerak. Ham birlikda o'xshamagan faoliyatlarni, dunyoni qo'zg'ishimiz kerak bo'ldi biz. Bütün dünyani bu da qo'zg'amasa, biz cho'qim bu qitim olmaymiz. Uning ustiga Uyg'urlar
Biz şunu bilişimiz gerek ki biz özümüzde fakat özümüz kutulduramayız. A kutuldurdu, ma kutuldurdu diyenler mi oylayımız, onu mu kılımız. Lakin biz özümüzge işinişimiz gerek. Özümüz ittifaklaşkanda, özümüz birbirimizni keçirgende, özümüz öz ara boğan ziddiyatını taşlap, vatandaki halkını kanda kutuldururuz diyen uygunuş kelgen vaxtıda. Onundan keyin biz Xitayning qo'rqitishidan faqat chiqib ketgan vaqtida beshimizga kelganini ko'ramiz, biz san taqabul turamiz degan vaqtida andakin bizning masalamiz hal. Biz Xitoydan birimiz qo'rqsak, Xitoy 5 ni solaydi. 5imiz qo'rqsak 25 ni solaydi. Xitoy 100 ni qo'rqita olsa 500 ni ortiq solaydi. Bugun bir balangizni so'lagan bo'lsa, siz uningdan qo'rqib bir balangizni deb diginni qismingiz, 5 balangizni akirdi. Atrofingizda qo'rqitish uchun. Çünkü siz qo'rqmang. Siz qo'rqmagan vaqtida turmidikning hammasi chiqadi. Xitoy unda o'ldirib tugatanmaydi bizni. Samarda ben mushunda ham qisqada javob beraman. Mening javobim ham yana bundan ortiq batdi. Vaqt e'tibori bilan sizlarning ko'pchilikning so'z o'zi qisanglar bo'ldi jamoat xalqqa. Hamda oxirida Norvegiya xalqiga yana bir murojaatim bor. Norvegiya xalqining tashkilotga va menga qilayotgan moddiy ma'naviy yardımlarına rahmet etmem. Hem ondan başka, ben bayatın teşkilatının ahır uyuşum var dedim. Hem onunla bir teşkilat kıtsatıyla öğretiyordum. Bedel pulu ve başka faaliyetlerde hemimiz de devamlı halda özlemlerini soruşturmalarını ettim. Rahmet sizge. Bu kadınki Norvegiya kelip şu Norvegiyadaki Uygur qarindoshlarimizni yo'qlaganligimizga Norvegiya yangidan tashkillangan Norvegiya Uyghur komitetidagi idora hay'atini xizmatlarini ko'zdan kechirib ularga yaxshi yo'l yo'qlarni berganligingizga ko'p rahmat aytamiz. Bundan keyingi safarlaringizdan, xizmatlaringizdan o'shliq bo'lishini tilaymiz. Rahmat. Sizga rahmat. Rahmat. Onun için baştan keçiribdik. Bir yaz qo'shib qo'ydim. Ko'pchilikning orasida o'shani foydalanib deb qo'yay deganman. Norvegiyaning xalqi bir, hammamiz bir yerda so'z chiqsa bo'lishdi, u bu deb yo'q so'z u. Bir biz, hammamiz bir Uyg'ur. Bölüşken iş yok bir yerde. Başına alıp koyunlar. Rahmet. Biz bütün dünyada Uygur siyasi olanı oturduğuma bölüşken iş yok. Elbette şimdi kitabımız var. Halkın hazırki takdiri bizni aşağı kılışkı mecburlaydı. Biz şunu kılışımız gerek. Hem de uygunaydı halk. Uygun iş gerek. Uykumuzu açaydı. Biz Xitay bizni tüytüytemeyiz, biz Xitay'ın kolu tügümeyimiz. Biz bar gücümüz bilen bir adam kalsak mı vatanımızda, tuprağımızda elip gidimiz. Rahmet sizlerge. Ben Norvegiyan'daki barlık Uygurlarga vakalet tensizliği hiç köpten köp rahmet etme. Bundan keyin daim kelip hizmetlerimizin közden keçirişlerini ümit kılma. Rahmet Bahtiyar. Bizden küçük olsam naat yaxşı işler etipse ben hoş oldum. Sizin gipiniz var mı bala? Rahmet bulduk. Rahmet cemaat. Maqıl emsat hoş. Hoş. Rahmet.